qilamiz. Ilohim boshlaringiz to'ydan arimasin, topgan tutganlaringiz to'yga bersin deb yaratgan Allohdan so'rab qolamiz. Yana bir bor to'y sohibi Niyot akamiz xonadoniga, Aygulay opamiz xonadoniga xush kelibsizlar, qadamlaringizga hasonat deymiz. Xush omading nuri dida to'ji sarmegim. Mohi safo dilrabo oqshom sahkardangizga baxsh etilar orom. Sizga atab boshladik tabrik va salom. Assalomu alaykum, salom assalom. Assalomu alaykum shirinso'z aka-ukalar, shirinso'z opa singillar, davramizning pirlari bo'lgan aziz otaxonlar va aziz onaxonlar. Mana bugun davra bahona, to'y bahona, diydor ko'rishga kelgan barcha yigit va qizlarimiz. Mana bugun hammamizga ma'lumki, Tojikiston Respublikasining Xorason noyahasida o'zlaringizning eshma ona vatanlaringizda To'raqulovlar xonadonida bugun katta to'y, katta bazm bo'lib o'tmoqda ekan. Bu to'yning sababi bo'lgan, davramizning shoh va malikasi bo'lgan, hamda bugungi to'yxonamizning savobchilari bo'lgan, davra turnirimizda o'tirgan kuyov ukamiz Anvarjon va shu xonadonga o'zining qutlug' qadamlari bilan kelin bo'lib chiqqan kelin singlimiz Gulinisaxon. Endi yakalashgan mana shu Dushanbe shahridan kelgan Ulug'bekjon Yorov boshlig'idagi bir guruh san'atkorlar nomidan, mana shu yerda bir umrga esdalik qoldirilgan video operator Sattar studiyasi nomidan, qolaversa mana shu chiroq bezak ustalari Anvarjon do'stimiz nomidan, Ilohim Tojikiston Respublikasining barcha viloyatlardan kelgan mehmon mezbonlar nomidan, Ilohim serfarzand, serdavlat bo'lib yashashlaringizni yaratgan Allohimdan so'rab qolaman. Baxtli bo'lingizlar, qo'sha qaringizlar. Kelin kelgan xonaning ostonasi tillodan, yor aytib kelin kelar, shukr qiling Allohdan. Anvarjon baxtli bo'lar, baq qo'shib boshiga qo'nar, Gulinisaxon kelin bo'lib yorning yonboshida turar. Men sizlarga bir baq yaratdim, ostonasi tillodan. Shu baq ichra bir taq yaratdim, topilmasa hech dunyodan. Marhamat hurmatli kelin-kuyovlar, o'z o'rningizda o'tiringizlar. Bugungi baq taxtaga qo'yilgan bas darsaxondagi nozik ne'matlar, taomlar sultoni bo'lgan nonga marhamat etamiz. Kelin-kuyovni hamda do'st dugonalarni o'tirishga ruxsat beramiz. Marhamat hurmatli kelin-kuyovlar, o'z o'rningizda o'tiringizlar. Layli va Majnunga yetmagan, Tohir va Zuhroga nasib etmagan, shoirlar qalami yozib bitmagan o'sha buyuk baxtni sizlarga tilayman. O'sha buyuk taxtni sizlarga tilayman. Marhamat hurmatli kelin-kuyovlar, o'z o'rningizda o'tiringizlar. Bo'lmasa bugun Anvarjon va Gulinisaxonning baxt uyiga Niyotboy akamiz, Oyxon opamiz bugun o'zining obro'-e'tiboriga qarab, o'zining qadri qimmatiga qarab davramizga eng abirli san'atkorlarni tashkil etgan azizlar. Bu san'atkorlardan hammalaringizga aniqli va taniqli bo'lgan Dushanbe shahridan kelgan Ulug'bekjon Yorov bugun sizlarning xizmatlaringizda bo'ladi. Kuylagan qo'shiqlarim sizlar uchun, dildagi sadolarim sizlar uchun. Bugun barcha eshma xalqi o'ynab kulib qoling, Ulug'bekjon Yorov kuylaydi yana sizlar uchun. Marhamat, barchalaringizni raqsga taklif qilamiz. Aytadigan laqay yigit mard bo'ladi, qalbi to'la nur bo'ladi. Laqay qizni sevib qolsa, bir kun kelib eshmada yana shunday to'y bo'ladi. Marhamat kelingizlar barcha do'stlari. Marhamat. Hazil she'rimiz bor. Shu uylangan va uylanmagan yigitlar uchun. Xushro'y bo'lsa xotining, kayfiyating buzilmas. Chevar bo'lsa xotining, uyingdan pul uzilmas. Oshpoz bo'lsa xotining, turli taomlar yeysang, shu qizni topgan onangga rahmat deysang. Raqosa bo'lsa xotining, mazza qilib o'ynaysang, u ham to'yma-to'y yersa, sen ham xotinga to'ymaysan. Semiz bo'lsa xotining, ariq bo'lsa xotining, qo'rqma, bu dard emas. Semiz bo'lsa xotining, qishda peshka shert emas. O'qituvchi bo'lsa xotining, kundan kunga ozasang, uning joyiga kechasi sen konspekt yozasan. Harbiy qizga uylansang, rostdan desa qotasang, agar bo'yriqqa bo'y siymasang, o'zing taqa mehmonxonada yotasan. Nozik qizga uylansang, qanda asal bo'ladi, to'ydan keyin ko'p kasal bo'ladi. Azizlar, bir hazillashib aytamiz, bizning qizlarimiz undaqa emas. Barcha mana shu yerda kelin-kuyovlarimiz uchun, yigit va qizlarimiz uchun, ota-onalarimiz uchun bir qarsaklaringizdan yemaysizlar degan yigit. Rahmat, sog' bo'lingizlar. Har bir xonadonda mana shunday to'ylar bo'lsin. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Marhamat, xush kelibsizlar. Tabriklar so'z navbat sizlarga. Marhamat.